kub mavzusi, ya'ni kubiklar, yosh bolalarda o'yinchoqlarimiz bor, kubik o'yinchoqlarimiz bo'lardi. Ya'ni kub haqida bizda tasavvur bor. Xo'p, bugun biz mana shu kub haqida o'rganamiz, to'liqroq ma'lumot olamiz, kubning qanaqangi qoidalari bor, qanaqa xossalari bor ekanligini siz bilan bugun tanishib chiqamiz. Xo'p, o'sha yoshligimizda, bolaligimizda o'ynagan kubimiz qani chizmasini chizaylikchi. Hammamiz kubning chizmasini chizamiz. Ko'rinmayotgan tomoni bilasizlar, uzuq-uzuq chiziq bilan chiziladi. Mana bular ko'rinmayotgan tomoni. Xo'p, A, B, C, D. Mana bu A1, B1, C1, D1 yoki EFGH. EFGH. Xo'p, mana siz doskada ko'rib turgan mana shu shakl, geometrik jism kub deyiladi. O'zi bular hammasi prizmalar oilasiga kiradi. Prizma deyiladi. Ya'ni bugungi darsimizda prizma haqida hech gaplashmaymiz, faqat kub haqida gaplashamiz. Ya'ni prizma nima ekanligini keyingi darslarda o'rganib olamiz. Ya'ni biz o'sha yoshligimizda, bolaligimizda o'ynagan kublarimiz, hozir ukalarimiz ham ko'plarda kublari bor. O'sha uychalar qurganmiz, har xil shakllar yasaganmiz. Esingizda bo'lsa, mashina qilib o'ynagan bo'lsalaring ham kerak. Mana shu narsalar kub. Mana shu shakl kub. Har xil rangda bo'lardi. Qizil, yashil, ko'k, hokazo ranglarda bo'lardi. Mana bog'chaga borgan bo'lsangiz, buni ko'rgansiz, bormagan bo'lsangiz ham o'ynagansiz uyda. Xo'p, mana shu xullas kub. Kubda bu biz aytamizki, muntazam ko'pyoq deymiz. Muntazam ko'pyoq, chunki kubda mana bu chiziqlar bor-ku, mana chiziqlar hammasi bir-biriga teng bo'ladi. Hammasi kvadrat bo'ladi. Biz haligi uchburchaklarda hamma tomon teng bo'lsa, nima deyardik? Muntazam uchburchak yoki muntazam ko'pburchak deyardik. Buni endi biz mana bularni qirra deymizda. Mana bu chiziqlar hammasi qirra bo'ladi. Hamma qirralar teng bo'lganligi uchun buni biz muntazam ko'pyoq deymiz. Muntazam ko'pyoq bu kub bo'ladi. Mana shu aynan mana shu shakli kub bo'ladi. Muntazam ko'pyoqlarda muntazam tetraeder bor, oktaeder bor, ikasaeder bor, dodekaeder bor. Ular hammasini sekin-asta o'tamiz. Demak, bu muntazam ko'pyoqlar ichida kub mana shu holatda bo'lar ekan. Xo'p, endi bularning elementlariga qaraymiz. Mana bu chiziqlar qirra deyiladi. Buni yozib qo'yamiz. Mana bu chiziqlar hammasi qirra. Demak, mana bu qirra, mana. Bular ham hammasi, mana bular hammasi qirra bo'ladi. Endi mana bu nuqtalarimiz bor-ku. Mana ko'ryapsiz nuqtalar. 3 ta qirra bitta nuqtada kesishyapti, tutashyapti. Bu mana bu nuqtalarni biz uch deymiz. Ya'ni kubning uchlari deymiz. Mana bu nuqtalarni biz kubning uchi. Mana bu nimalarni demak biz nuqtalarni kubning uchlari deymiz. Endi mana bu qarasangiz hammasi kvadrat. Bularni biz yoq deymiz. Mana bu yoq, bu ham yoq, tepa ham yoq. Mana bu kvadratimiz mana yon tomoni turibdi, yon tomoni bekitib turibdi. Uyimizda ham devorimiz bo'ladi-yu. Ana o'sha. Mana shuni biz yoq deymiz. Bu yoq, yon tomonda turganligi uchun yon yoq deyiladi. Yon yoq. Demak, mana shu bitta mana bu kvadrat hamma tomoni teng.
hamma tomoni teng mana. Mana shu kvadrat bitta kvadratni mana shu bitta kvadratni biz yon yog'i deymiz. Yon yog'i. Nechta yon yog'i bor ekan? Atrofiga qarab chiqing. Uyimizda nechta devorimiz bor? 4 ta. Nechta yon yog'i bor ekan? 4 ta yon yog'i bor ekan. Endi mana past bor-ku, past. Biz uni ko'proq pol deymiz. Mana tom deymiz, uyimizda. Mana polni ham, tomni ham yoq deyoramiz. Bular hammasi yoq. Faqat bu pastda turganligi uchun asos, pastki asos deyiladi. Bu tepa asos deyiladi. Pastdagi tekislikka tegib turgan joyi pastki asos bo'ladi. Mana bu tepa asos bo'ladi. Demak, bu asos. Bu ham asos. Faqat bu pastki asos, bu yuqori asos, tepa asos. Demak, hammasi mana bu kvadratlar jami nechta kvadrat bor ekan shu yerda? Yonida 4 ta, tepa bilan past o'tirib 6 ta. Hammasi yoq bo'laveradi. Bu ham yoq, bu ham yoq. Hammasining nomi bir gap bilan gapirganda yoq bo'ladi. Faqat mana pastda turgani pastki asos, tepada turgani tepa asos deyiladi. Mana bu Mamroxon, mana bular nima deylar ekan? Mana ani uzun nima deymiz ekan ani? Kubning nimasi deymiz ekan? Qirralar deymiz ekan. 3 ta qirra birlashgan nuqtani nima deymiz ekan? Uchi deymiz ekan. Mana shu biz shtrixlab qo'yib qo'ygan joyimizda umumiy nomi yoq ekan, yoq deylar ekan. Yon tomonda turgan bo'lsa bu yoq. Aniqlik kiritish uchun yon yoq deb qo'yamiz ekan. Nechta yon yog'i bor ekan kubda? 4 ta yon yog'i bor ekan. Jami nechta yog'i bor ekan? Hammasi bo'lib 6 ta yog'i bo'lar ekan. Endi jami nechta uchi bor ekan sananglarchi? Uchlari soni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hammasi bo'lib 8 ta uchi bor ekan. Jami nechta qirrasi bor ekan? Sanab chiqamiz. Qirralarni ham. Tepada 4 ta, pastda 4 ta, o'rtada ham 4 ta. Jami 4, 4, 4. 12 ta qirrasi bor ekan. Demak, asoslari ikkita ekan. Mana tepada va pastda. Bu pastki asos deyilar ekan, bu tepa asos deyilar ekan. Endi shularni yozib chiqsak. Birinchisi qirralari jami nechta qirrasi bor ekan? 12 ta. Qirralari 12 ta. Agar har bitta qirrani A desak, ularning yig'indisi hammasi A bo'lsa, qo'shib chiqsak necha bo'lib qoladi? 12 A bo'lib qolar ekan. 12 ta qirra bor ekan. Barchasi A ekanligini hisoblasak, qo'shib chiqsak 12 A bo'lib qolar ekan. Ikkinchisi 8 ta uchi bor ekan. 8 ta uchi bor ekan. Uchinchi 6 ta jami 6 ta yog'i bor ekan. Hammasi bo'lib 6 ta yog'i bor ekan. Shulardan 4 tasi yon yoq bo'lar ekan. Endi bizdan ko'proq mana shu 6 ta yog'ini qo'shib bersak, necha chiqadi deb so'raydi. Mana shu 6 ta yog'ini qo'shsangiz, 6 ta yog'ini qo'shsangiz, sirt degan tushuncha bor. Sirt yuzasi kelib chiqadi. Masalan, siz haligi sovg'a olgansiz, sovg'ani ko'proq korobka shaklida olasiz, to'g'rimi? Sovg'angiz korobka shaklida bo'ladi. Keyin tepasini haligi jimjimador rangli qog'ozlar bilan o'rab qo'yamiz. Ana o'sha o'rab qo'yilayotgan jimjimador yaxshi chiroyli qog'ozlarimizning yuzasi necha ekanligini bilish uchun hamma kvadratni yuzasini qo'shib chiqishimiz kerak. Ana o'shasi to'la sirti bo'ladi. Demak, barcha yoqlarni yuzalarini qo'shib chiqsak, to'la sirti kelib chiqadi. Jami nechta yog'i bor ekan hammasi bo'lib? 6 ta yog'i bor ekan. Ana o'sha 6 ta yog'ini har bittasining yuzasi nimaga teng? Mana uning yuzasi nimaga teng? A ga A ko'paytirsangiz, A kvadrat. Yonida ham, bu ham, past ham hamma yo'g'i A kvadrat. 6 ta bo'lsa, qo'shib chiqsak nima chiqib qoladi? 6 A kvadrat chiqib qoladi. Demak, mana shu 6 ta yog'i bor ekan, ya'ni 6 ta kvadrat bor ekan. Ana o'sha 6 ta kvadratni hammasini qo'shib chiqsangiz, to'la sirtda kelib chiqar ekan. Demak, S to'la
6 a kvadrat bo'lib qolar ekan. Nima uchun a kvadrat deyapman? A kvadrat deyishimga sabab bitta mana bu kvadrat yuzasi, bitta yon devorning yuzasi a kvadrat ekan. Bunaqadan 6 ta bo'lganligi uchun hamma yo'g'ini o'sha qog'oz bilan o'rab chiqish uchun 6 a kvadrat metr kvadrat qog'oz kerak bo'lar ekan. Mana bu to'la sirti. Endi 4-tinchisi. Yon sirtichi. Yon sirtini ham so'raydi. Yonida nechta devor bor ekan? Qarang. Yonida uyimizda nechta devorimiz bo'ladi? 4 ta devorimiz bo'ladi, to'g'rimi? 4 ta devor bor mana. 1, 2, 3, 4. 4 ta devorimiz bor. Har birini yuzasi a kvadrat. 4 ta bo'lganligi uchun yuzasi 4 a kvadrat bo'lib qolar ekan. Demak, yon sirti, ya'ni yonini o'zini o'rash uchun 4 a kvadrat material kerak bo'lar ekan. Faqat yonini o'zini o'rab chiqish uchun 4 a kvadrat metr kvadrat material olishimiz kerak. Demak, endi 5-tinchisi. Hajm tushunchasi bor. Hajm tushunchasi bor. Hajmi, demak, boshida buni aytib o'tib ketdim, prizma dedim. Hamma prizmalarning yuzasi asos yuzasini balandlikka ko'paytirish orqali chiqarilaveradi. Jamiki prizmalarning yuzasi asos yuzasiga balandlikni ko'paytirib chiqariladi. Demak, hajmi asosi a ga a ni ko'paytirsangiz a kvadrat, a kvadratga a ko'paytirsangiz a kub bo'lib qolar ekan. Masalan, mana shunaqangi bir quduq qazitgansiz, hovuz qazitgansiz, o'sha hovuzingiz qancha suv oladi? Necha tonna suv oladi? Necha tonna suv olishini bilish uchun buni hajmini topish kerak. Qancha hajmga ega? Suvlarimiz ham, idishlarimizda suvimiz ham litr turadi. Hajm. Bu ham xuddi shunaqangi, buni hajmini topishimiz uchun asos yuzasini balandlik ko'paytirishimiz kerak. O'sha idishimizdagi suv ham o'sha hajmda. Demak, hajmi, kubning hajmi a kub qoida bilan topiladi. Endi xo'p, kubga e'tibor bering. Asoslari hamma qirralari a ekan. Mana bu 90 gradus ekan. Xo'p, endi a bo'lsa, qarab turibmiz. A bo'lsa, asosdagi mana bu diagonal nimaga teng? A bo'lsa bu a ilzosi 2 ga teng. Mana bu a ilzosi 2 ga teng. Endi mana bu balandlik. Mana bu balandlik. Bu a ilzosi 2 ga teng. Bu balandlik a ga teng. Mana bu balandlik a ga teng. Pifagor teoremasidan mana bu diagonalni topib qo'yamiz. Shunda kubning diagonali d kelib chiqadi. Demak, kubning diagonalini topish uchun mana buni a ilzosi 2 ni kvadratiga a ni kvadratini qo'shib qo'yishimiz kerak. A ilzosi 2 ni kvadratiga a ni kvadratini qo'shib qo'ysak, kubning mana bu diagonali kelib chiqadi. Demak, 6-chi kubning diagonali hisoblab ko'raylik oldin. Kubning diagonali d teng, d kvadrat teng a ilzosida 2 ni kvadratiga a ni kvadratini qo'shishimiz kerak. D kvadrat teng 2a kvadrat qo'shilgan a kvadrat. Qo'shsak, d kvadrat teng 3a kvadrat, bu yerdan d teng a ilzosida 3. Esingizdan chiqmasin, kubning diagonali d barobar a ilzosida 3. Mana kubimizning mana bu diagonali a ilzosi 3 ga teng. D teng D teng a ilzosida 3. Tushundingmi? Qayerdan kelib chiqqaniga ham e'tibor bering. Juda oson. Mana balandligi a bo'ladi. Asos diagonali a ilzosi 2 bo'ladi. A ilzosi 2 ni kvadratiga a ni kvadratini qo'shsak, d ni kvadrati kelib chiqadi. Xo'p, asosiy qoidalarimiz shu. Yana qoidalar qo'shiladi hali. Misol masala yechganimizda qo'shib ketaveramiz. Demak, kubda jami 12 ta qirra bor ekan. Qirralar yig'indisi 12 ga bo'lar ekan. Jami 8 ta uchi bor ekan. 6 ta yog'i bor ekan. Yon yoqlari 4 ta. 4 ta yon yog'i bor ekan. Yon sirti 4 ta a kvadrat.
Mana ular har biri a kvadrat bo'lganligi uchun samandar. Mana ular har bittasi a kvadrat bo'lganligi uchun 4 ta a kvadrat. Endi to'la sirti. Hamma yog'ini o'rab chiqish uchun 6 ta kvadrat o'rash kerak ekan. Kvadratlarda har bittasi yuzasi a kvadrat, bunaqadan 6 ta bo'lganligi uchun 6 a kvadrat bo'lar ekan. Hajmi a kub qoidasi bilan topilar ekan. Keyin diagonali a izosi 3 qoidasi bilan topilar ekan. Yana kubda nechta simmetriya tekisligi bor deb so'raydi. Kubda jami 9 ta simmetriya tekisligi bor. Kubda jami 9 ta simmetriya tekisligi bor. Simmetriya tekislik degani kubda nechta joydan aralasangiz, aralagan joyingizda ikkitaga ajraladi-yu. Birinchidan ikkovining hajmi teng bo'lishi kerak. Keyin ikkovi bunday qaytib bunday qissangiz, mana masalan mana yerdan o'rtasida bunday aralaymiz-ku. Aralasak, bu taraf bilan bu taraf bir-biriga teng bo'ladi. Qaytib o'sha kesgan joyimiz bo'ylab qissak, bu uchiga kelish kerak, mana bu uchiga kelib qolish kerak. Ya'ni simmetrik bo'lish kerak. Masalan, kubning tomiga qarang mana. Mana kubning tomi. Agar kubning tomini bunaqasiga aralaydigan bo'lsangiz, mana. Bunaqasiga aralaydi. Shunaqasiga aralaydigan bo'lsak, o'rtasidan o'rtasidan aralasangiz. Mana yerda o'rtadan aralandi, mana. O'rtadan bo'lindi. U tarafining hajmi bu tarafining hajmiga teng bo'ladi. Bu birinchi talabi. Keyin qaytib bunday shu aralagan joyingiz bo'lsa qisganingizda mana bu uchi bu uchiga kelish kerak, mana bu uchi bu uchiga kelib qolish kerak. O'shanda bu simmetrik kesilgan bo'ladi. Demak, Avazbek nechta simmetrik tekisligi bor ekan? 9 ta simmetrik tekisligi bor ekan. Sanaymiz bularni. Qanaqa ekan? Mana shu uyum sinfxonamiz kub shaklida deb o'ylanglar. Birinchi tepadan aralaymiz mana. Mana bunaqasiga aralab chiqsangiz, bu taraf bilan bu taraf hajmi teng bo'ladi. Qayta tomlarni qisganingizda bu uchiga kelib uchrashadi. Bunaqasiga yanachi o'rtasida bunaqasiga aralasak ham bo'ladi. Ikkinchisi, uchinchisi o'rtasidan belidan aralaymiz. Uchinchisi, Muhammad 4-chi, Abdulloh 4-chi. Bunaqasiga aralaymiz mana. Diagonal bo'yicha bunaqasiga aralasak, bu 4-chi aralaganimiz bo'ladi. 5-chi. Mana bu diagonal bo'yicha aralaymiz. 5-chi bu diagonal bo'yicha bo'ladi. 6-chisi mana bunaqasiga aralaymiz. Mana bunaqasiga. 7-chisi bunaqasiga aralaymiz. 8 bunaqasiga aralaymiz. 8, 9 bunaqasiga aralaymiz. Jami 9 ta simmetriya tekisligi bor. Mana bu birinchisi ekan, mana. Mana bunaqasiga kessangiz, o'rtadan kessangiz birinchisi ekan. Mana bunaqasiga kessangiz ikkinchi tekislik. Beridan kessangiz uchinchi tekislik. Diagonal bo'yicha kessangiz, mana bu diagonal bo'yicha kessangiz 4-chisi. Bu diagonal bo'yicha kessangiz 5-chisi. 6, 7, 8, 9. Jami 9 ta simmetriya tekisligi bor ekan. Qoidalar mana shu. Demak, to'la sirti 6 kvadrat, yon sirti 4 kvadrat, hajmi a kub, diagonali a izosi 3. Sirt qanday hosil bo'lar ekan? Mana bu bitta yog'ini yuzasi, bu bitta yog'ini yuzasi bo'ladi. Mana shu yog'larini qo'shib chiqsangiz, yon sirti bo'ladi. Tushundingizmi? Yon sirtida 4 ta yog' bor. Mana shu 4 talar yog'ini yuzalarini yig'indisi yon sirtni beradi. Agar to'la sirt kerak bo'lsa, hammasini qo'shib chiqasiz. Bu yerda jami 6 ta yog' bor. Ana o'sha 6 ta yog'da hammasini qo'shsangiz, 6 kvadrat bo'ladi. Bu to'la sirtni bo'ladi. Tushunarlimi? Endi qolgan misol masalalarni kitobdan ko'ramiz. Yana hali kitobda misollarimiz keladi, yangiliklar. O'sha yerda qoidasini keltirib chiqarib, uyga vazifa qilib berib ketaveramiz. Yodlashga qilib. Ochinglar kitobni. Barcha toqlarini ishlab chiqamiz, juftlari uyga vazifa bo'lib qoladi.
Xo'p, birinchisidan boshlaymiz. Savol beryapti birinchisida. Kubning yoqlari va uchlari soni yig'indisini toping. Demak, kubning yoqlari bilan uchlarini yig'indisini so'rabdi. Nechta yog'i bor kubda? Hammasi bo'lib 6 ta yog'i bor. Nechta uchi bor? 8 ta uchi bor. Qo'shsak 14 ekan. Yoqlari soni bilan uchlari soni yig'indisi 14 ekan. Xo'p, uchinchisi. Qirralari yig'indisi 36 ga teng bo'lgan kubning asosining yuzini toping. Demak, kub bor ekan. Mana kub bor ekan. Keling bitta qirrasi A bo'lsin. Barcha qirralari yig'indisi 36 ga teng ekan. Demak, qirralari yig'indisi 36. Bilamizki, kubda jami 12 ta qirra bor. Hamma qirralar yig'indisi 12 A ga teng bo'ladi. Kubda jami 12 ta qirra bor. Barcha qirralar yig'indisi 12 A bo'ladi. 12 A 36 ekan. Bu yerdan A 3 ga teng. Demak, bitta qirrasini uzunligi mana 3 ga teng ekan. Bizdan mana bu asos yuzini so'rayapti. Asosi tomoni 3 ga teng bo'lgan kvadrat. Demak, S asos A kvadrat bo'ladi. Kubning asosi tomoni 3 ga teng bo'lgan kvadratda mana. Buni yozib qo'yaman. Demak, kubda asos A bo'laversin mayli. Asos A bo'lsa, asos yuzasi A kvadrat formula bilan topiladi. Haligini yozmabmiz. Demak, S asos A kvadrat bo'ladi. Asosga 3 qo'yadigan bo'lsak, 3 kvadrati 9 ga teng. Demak, kubning asos yuzasi A kvadrat formula bilan nima qilar ekan? Topilar ekan. Tushundingizmi? Tomoni A bo'lgan kvadrat bo'lganligi uchun asos yuzasi A kvadrat formula bilan topilar ekan. Demak, S asos 9 ga teng. Beshinchisi. Qirralari yig'indisi 72 ga teng bo'lgan kubning hajmini toping. Beshinchisida qirralari yig'indisi 72 ga teng bo'lgan kubning hajmini toping. Kubda jami 12 ta qirra bor. O'sha 12 ta qirralar yig'indisi 72 ekan. Bu yerdan bitta qirramiz uzunligi 72 ni 12 bo'lib qo'yamiz, 6 bo'ladi. Demak, kubimizda bitta qirrasini uzunligi 6 ga teng ekan. Endi bizdan hajm so'rabdi. Kubning hajmi V teng A kub formula bilan topilishini aytdik. 6 ni qo'yadigan bo'lsak, A ni joyiga 6 ning kubi 216. Demak, kubning hajmi 216 ga teng ekan. Agar tomoni metr bo'lsa, 6 metr bo'lsa, 216 metr kub. Bu degani 216 tonna suv oladi degani. Hamma tomoni 6 metr bo'lgan hovuz qursangiz, tomonlari 6 metrdan bo'lgan hovuz qursangiz, ya'ni eniga ham 6 metr, bu yog'iga ham 6 metr, balandligi ham 6 metr bo'lgan hovuz qursangiz, 216 tonna chuchuk suv oladi. Suvning zichligi 1000 ku, 1 kubasiga 1000 kilogramm oladi. 216 kubasiga 216.000 kilogramm, ya'ni 216 tonna suv oladi. Hajmi shunaqa bo'lar ekan. 7-si. 7-si aytayaptiki, to'la sirtining yuzi 150 bo'lgan kubning qirralari yig'indisini toping. Demak, kubda to'la sirti S to'la sirti 150 ga teng bo'lar ekan. Kubning to'la sirti 150 ga teng bo'lar ekan. Qirralari yig'indisini toping deyapti. Qirralari yig'indisi bu 12A. Xo'p, esga olamiz. To'la sirti qaysi qoida bilan topilardi? 6A kvadrat formula bilan topilardi. Mana bu S to'laga 6A kvadrat yozib olamiz. 150 6 ga bo'lib olsak, hop, 25. Bu yerdan A
5 ga teng ekan. Demak, kubning qirrasi 5 ga teng. Bizdan kubning qirralari yig'indisini so'rabdi. Bilasizlar, kubda 12 ta qirra bor. Qirralari yig'indisi 12 ga qoida bilan topiladi. Demak, 12 ga 5 ko'paytirsak 60. Qirralari yig'indisi 60 ga teng. 9-si. To'la sirtining yuzi 600 ga teng bo'lgan kubning hajmini toping. Kub bor ekan, to'la sirtining yuzi S to'la qanchaga teng ekan? 600 ga teng ekan. Bizdan kubning hajmini so'rabdi. Bilamiz, kubning to'la sirti 6a kvadrat qoida bilan topiladi. Demak, kubning to'la sirti 6a kvadrat bilan topiladi. 6a kvadrat barobar 600. 6 ga bo'lib yuborsak, a kvadrat barobar 100. Bu yerdan a teng 10. Demak, kubning qirrasi uzunligi 10 ga teng. Bizdan kubning hajmini topish so'ralibdi. Bilamiz, kubning hajmi v teng qaysi qoida bilan topiladi? A kub qoida bilan topiladi. A ga 10 qo'yadigan bo'lsak, 10 ning kubi 1000 ga teng. Xo'p. Endi 11-si. Xo'p, o'chirib tashladik. 11-savolga qaranglar. Hajmi 8 ga teng bo'lgan kubning to'la sirtini toping debdi. O'nbirinchisida demak, hajmi 8 ga teng bo'lgan kubning to'la sirtini toping. Hajmi qanchaga teng? 8 ga teng. Bilamiz, kubning hajmi a kub qoida bilan topiladi. A kub 8 ga teng. Bu yerdan a teng 2 ekan. Ya'ni qaysi sonni 3 marta ko'paytirsak o'zini-o'ziga 8 chiqadi. 2. Demak, bu yerda a 2 ga teng. Endi bizdan to'la sirtini toping debdi. S to'la. Kubning to'la sirti 6a kvadrat formula bilan topiladi. 6 ko'paytiruv 2 ning kvadrati. Mana bu a ga 2 ni qo'yyapman. Hisoblasak 24 ekan. Demak, to'la sirti 24 ga teng. Xo'p, 13-si. O'qiymiz shartini. Diagonali uzunligi 4/3 bo'lgan kubning qirralari yig'indisini toping. Demak, savol beribdi, kubning diagonali 4/3. Qani sizga olingchi, kubning diagonali uzunligi nimaga teng edi? a/3. Demak, mana d ni o'rniga a/3 yozamiz. Teng 4/3. Demak, bilardikki, kubning diagonali a/3 ga teng. Shu a/3 ni 4/3 ga tenglayapmiz. Qisqarib ketsa, bu yerdan a barobar 4 ekan. Demak, kubning qirrasi 4 ga teng bo'lsa, bizdan so'rabdi, kubning qirralari yig'indisi. Jami kubda qirralari yig'indisi 12 a ga teng bo'ladi. 12 ta qirrasi bor-ku, qirralar yig'indisi 12 ga. A ga 4 qo'yadigan bo'lsak 48. Qirralar yig'indisi 48 ga teng. 15-si. Kubning barcha qirralari yig'indisi 12/3. Kubning diagonalini toping debdi.
Demak, kubda barcha qirralari yig'indisi qancha ekan? 12 ildız ostida 3. Kubning diagonalini toping. Esga olamiz. Kubda 12 ta barcha qirralar yig'indisi. Kubda nechta qirra bor? Hammasi bo'lib 12 ta qirra bor. Demak, 12 ta qirraning yig'indisi 12a bo'ladi. 12 ildız ostida 3. Bu yerdan 12 lar qisqarib ketsa a barobar ildız ostida 3. Demak, kubning bitta qirrasi ildız ostida 3 ga teng ekan. Kubning deyapti diagonalini toping. Bilamiz, kubning diagonali a ildız ostida 3 formula bilan topiladi. Demak, a ning o'rniga ildız ostida 3 qo'yadigan bo'lsak, 9 dan 3 chiqadi. Demak, kubning qirrasi ildız ostida 3 chiqdi. Bizdan kubning diagonalini so'ragan. Diagonali a ildız ostida 3 qoida bilan topiladi. Agar ildız ostida 3 qo'ysak, javob 3 ekan. Xo'p, 15 ham bo'ldi, 17. O'ninchi. Yon sirtining yuzi 64 ga teng ekan. Bilamiz, yon sirti S yon deb yozadigan bo'lsak, yon sirtining yuzi 64 ga teng ekan. So'rabdi, kubning diagonali qancha bo'ladi? Savol tushunarlimi? Kubning yon sirtining yuzi 64 ga teng, diagonali qancha? Xo'p, yonida 4 ta devor bor. 4 ta devorni qo'shib chiqsangiz 4a kvadrat bo'lib qoladi. Demak, bu yon sirtiga 4a kvadrat qo'yib olasiz. 4 ga bo'lib olsangiz a kvadrat barobar 16, bu yerdan a barobar 4. Demak, kubning bitta qirrasi 4 sm ekan. Bitta qirrasining uzunligi 4 ga teng ekan. Bizdan kubning diagonalini so'ragan. Kubning diagonali qaysi qoida bilan topilar edi? A ildız ostida 3 bilan topiladi. Demak, diagonal 4 ildız ostida 3 ga teng. Xo'p, 17-si. Xo'p, 19. Chizmani chizib olamiz. Kub chizmasi chizilibdi. Chizinglarchi. Xo'p, mana kub. Uchlari A, B, C, D, E, F, G, H. A'da kubning qirrasi 5 ga teng ekan. Kubning qirrasi 5 ga teng ekan. Mana bu kesimda yuzini toping so'rayapti. Mana shu kesimda yuzini topish kerak. Mana shu kesimning yuzini toping. Bu kesim to'g'ri burchak bo'ladi. Mana bu kesim to'g'ri burchak bo'ladi. Kubni mana bu bo'yicha kessangiz, haligi simmetriya teksligi dediku, 9 ta simmetriya teksligi bordik. O'sha 9 ta simmetriya teksligida mana shu ham bitta bor. Shu ham bitta simmetriya teksligi.
Bunaqasi kesganingizda mana shu yerda bitta to'g'ri burchak hosil bo'ladi. Shu simmetriya tekisligining o'sha 9-da bor shu ham. Bizdan mana shuni yuzini so'rabdi. Qanaqa bo'ladi? Endi qaranglar. Bu to'g'ri burchak. Yana e'tibor bering. Kubda qirrasi 5 bo'lsa, hamma qirralar 5 ku. Mana yerdan 5 bo'ladi. Qarab turibsiz. Buni balandligi ham 5 bo'ladi. Mana 90 gradus. Aytinglarchi, mana bu AH nechiga teng? 5 bo'lib, bu 90 bo'lsa, 5 ildız osti 2 ga teng. Demak, mana bu AH 5 ildız osti 2 ga teng. Tagi 5 ga teng. Agar shuni biz bunday qirqib, shu kesimni qirqib, mana ikki tikka qiladigan bo'lsak, mana bunday to'g'ri burchak turib ketdi. Men tushunishlarini chizib qo'yibman. A, B, G, H. Mana shunday tikka yotqizib qo'yganda buni tikka qiladigan bo'lsak, mana shu to'g'ri burchak turibdi. Tagi 5, balandligi 5 ildız osti 2. Mana shuni yuzini topishingiz kerak. To'g'ri burchak yuzasi eniga bo'yini ko'paytirish bilan chiqariladi. Demak, S kesim deyveraman. 5 ga 5 ildız osti 2 ni ko'paytirib qo'yasiz. Javob 25 ildız osti 2 bo'ladi. Qanaqa ishlaganimiz tushunarli bo'ldimi? Javob 25 ildız osti 2. Demak, qirrasi 5 bo'lganligi uchun bu yer 5, mana bu yer 5. 5 bo'lsa, mana bu 5 ildız osti 2, bu 5 ildız osti 2, tagi 5 bo'lsa, 2 ni ko'paytirsak 25 ildız osti 2. Demak, bu kesim 25 ildız osti 2 yuzaga ega. Davom etamiz. 21-si. Birinchisi. Qirrasi 8 ga teng bo'lgan kubning diagonal kesimi yuzini toping. Qirrasi 8 ga teng bo'lgan kubning diagonal kesimi. Qarang, diagonal kesimi deb asosining diagonali mana bu. Mana bu kesimda aytiladi. Agar men A, B, C, D, E, F, G, H qiladigan bo'lsam, uchlarini diagonal kesim bu mana. Esingizda qolsin, mana shu kesimda diagonal kesim deyiladi. Tushundingizmi? Mana shu shtrixlab qo'yadigan joyimiz mana shu diagonal kesim bo'ladi. Ana shu shtrixlab qo'ygan joyimiz diagonal kesim bo'ladi. Bunaqasiga ham diagonal kesim, bunaqasi ham diagonal kesim. Ikkovi ham farqi yo'q. Ikkalasi ham diagonal kesim bo'laveradi. Demak, kubning diagonali bo'ylab kesilgan kesim. Mana shu kesimni biz diagonal kesim deymiz. Endi o'ylanglar. Qani? Xo'p, 8 bo'lsa, t kvadrat-ku. Maytimiz ham 90 gradus bo'ladi, bilasizlar. O'ylanglarchi, 8 bo'lib, mana 90 bo'lsa, bet nechiga teng? 8 ildız osti 2 ga teng. Balandligi 8 ga teng. Ana endi shu 8 ildız osti 2 ga 8 ko'paytirsangiz, diagonal kesim kelib chiqadi. Demak, S diagonal kesim qoidasi agar
A bo'lsa bu A izosi 3 bo'lar ekan. Qoidasini ham chiqarib ketaylik bir yo'la. Bu A bo'lsa bu A izosi 2 bo'lar ekan. A izosi 2 ga A ko'paytirsangiz A kvadrat izosi 2 bo'lib qolar ekan. Demak, kubning diagonal kesim yuzasi A kvadrat izosi 2 bo'lar ekan. A ga 8 qo'yib qo'yasiz. Demak, S diagonal kesim javobi 64 izosi 2. Tushundingizmi? 8 izosi 2 ga 8 ga ko'paytirib qo'ydim, 64 izosi 2. Bundan keyingi masalalarda diagonal kesimi desa, A kvadrat izosi 2 qoidasidan foydalanavering. Qoidasi qayerdan kelib chiqdi? Tomoni A bo'lsa, bet A izosi 2, A izosi 2 ga A ni ko'paytirsangiz, A kvadrat izosi 2. Diagonal kesim A kvadrat izosi 2 ekan. 23. Xo'p, 23. Kubning qirrasi 10% ga orttirilsa, uning hajmi qanday o'zgaradi? Kubning qirrasi 10% ga orttirilsa, hajmi qanday o'zgaradi? Qaranglar. Mana birinchi kubimiz. Mana bu birinchi kubimiz. Demak, bu birinchi kub. Kelinglar, qirrasi A bo'lsin. Hajmi nimaga teng bo'ladi? Birinchi holatda kubimizning qirrasi A bo'lsa, hajmi nimaga teng bo'ladi? Hajmi A kub. Endi ikkinchi qirrasini 10% ga orttiramiz. Kattalashardi kubimiz. 10% ga orttiringlar qirrasini. Kattaroq qilib chizamiz. o'n foizga orttirsak, qirrasi qancha bo'lib qoladi? 1,10 A. Mana qirrasi 10% ga ortdi. 1,1 desak ham bo'ladi. Endi buning hajmi qanchaga teng? Ikkinchi kubimizning hajmi A kub qoidaga qo'llasam 1,10 A ning kubi. 1,1 ning kubi 1,31 mikin? 31 mi? Yo, yana ham hisoblayver. 331 mi yo? 1,10 bu bunday bo'lyapti. 1,1 ning kubi A ning kubi 1,1 ning kubi 1,331 A kub bo'lib qoladi. Endi necha foiz o'zgaryapti bilish uchun eski kubimizda hajmi 100% bo'lsa, yangi kubimizning hajmi qancha bo'ladi? Buni topa olishimiz kerak. Oldingi kubimizning hajmi 100% bo'lsa, yangi kubimizning hajmi necha chiqadi? Kres ko'paytiramiz. Bu bunga ko'payadi, bu bunga ko'payadi. Demak, A kub ko'paytirilgan x teng 1,331 A kub ko'paytiruv 100. A kublar qisqarib ketadi. Demak, x teng 1,1000 331 ga 100 ko'paytirsangiz 133,1%. Demak, eski kubimizda hajmi 100% edi. Yangi kubimizda hajmi
133,1 foiz bo'lib qolar ekan. Necha foiz farqi bor ekan? Ayirib qo'yamiz. 133,1 dan yuzda ayirsangiz 33,1 foiz nima qilar ekan? Oshar ekan. Buni oson hisoblash yo'llari ham bor. Mana unga qarab turib, mana yangi kub chiqqandan keyin demak, mana unga qarab turib 33,1 foiz oshar ekan deb qo'ysangiz ham bo'laveradi. 100 ko'paytirib qo'ysangiz mana chiqqan javobda. Lekin baribir ishlash yo'lini bilib olgan muhim. Qanaqangi murakkab savol kelsa ham adashmasdan ishlayverasiz. Taqqoslashda eski birinchi kubni hajmiga qarab taqqoslayapmiz-da. Kimga nisbatan taqqoslaydigan bo'lsak, o'shani 100% bo'laverasiz. Biz birinchi kubimizning hajmi A kub edi, o'shanga qarab taqqoslayapmiz-da. Shuning uchun birinchi kubda hajmini 100% dedikda, yangi kubning hajmi necha foiz bo'lar ekan dedik. Yangi kubimizning hajmi mana 133,1 foiz bo'lib qolar ekan. Demak, orada 33,1 foiz farq bor ekan. Javobga shuni yozib qo'yamiz. 33,1 foiz nima qiladi? Kamayib qoladi. Xo'p, keyingisi. Endi 10% kamaytirsak, hajmi qanday o'zgaradi deyapti. Ishlab ko'ringlarchi. 25-sida kubning qirrasini 10% kamaytirsak, hajmi qanaqa o'zgaradi? Yigirma beshinchisi. Xo'p, birinchi holat. Mana o'zimizning kubimiz qirrasi A bo'lsin. Hajmi nimaga teng? Birinchi kubimizning hajmi qirrasi A bo'lganligi uchun A kub bo'ladi. Endi qirrasini 10% kamaytiramiz. Demak, kubimiz kichrayadi. 10% kamaytiringlar. 10% kamaytirsak 90% qoladi. Mana 10% kamaytirsam 0,90 A bo'lib qoladi qirrasi. Endi buni hajmi nimaga teng? 0,90 A ning kubi. Endi mana bu 0,90 dan 0,9 desam ham bo'laveradi. 0,9 kubi A ning kubi. 0,9 kubi 729 mikin? 0,1000 dan 729 A kub. Endi necha foiz farqi bor deyapti-da. Eski kubga qarab taqqoslaymiz. Birinchi bergan kubga qarab taqqoslaymiz. Demak, kimga qarab taqqoslayapmiz? Birinchi kubga qarab taqqoslayapmiz-da. Shuning uchun buni 100% deb olasiz. Kimga nisbatan gapirayotgan bo'lsangiz, foizda o'shani 100% deb olasiz. Biz hozir solishtirishda, taqqoslashda birinchi kubga qarab nisbatan gapiryapmiz-da. Shuning uchun birinchi kubimizga qarab gapirayotganligimiz uchun buning hajmi 100% bo'lsa, birinchi kubning hajmi 100% bo'lsa, yangi kubimizning hajmi necha foiz bo'ldi deb topib olamiz. Bu yerdan x chiqadi. Kres ko'paytirsangiz 72,9 chiqadi. Tekshirib ko'ringlar. Kres ko'paytirasiz. X teng 72,9 foiz chiqadi. Demak,
birinchi kubimizning hajmini biz 100% degandik. Ikkinchi kubimizning hajmi 72,9% bo'lib qoldi. Necha foiz kamayyapti? Ayab tashlaylar. Demak 100 dan 72,9 ga ayiramiz. Xo'p, bundan bunga qarz olamiz, bundan bunga qarz olamiz, bundan bunga qarz olamiz. 10 dan 9 ga esa 1, 9 qolgan, 9 2 dan esa 7, 9 qolgan, 9 dan 7 dan esa 2. Demak 27,1% ga kamayib qolar ekan. Atigi 10% kamaytirsangiz, hajm 27,1% ga kamayib ketar ekan. Tushundingizmi? 27,1% ga kamayar ekan. Xo'p, davom etamiz. 27-siga kelibmiz. Savol. Kubning diagonali bilan asos tekisligi orasidagi burchakning tangenusini toping. Kubning diagonali bilan asos tekisligi orasidagi burchagining tangenusini toping. Mana so'rayapti. Mana diagonali, mana asos tekisligi orasida burchak. Shu yerda qaniydir gamma dek. Ana shu gammani so'rayapti. Xohlasangiz bu tomondan diagonal o'tkazing. Ikkalasi ham bir xil. Mana shu burchakda gamma deydigan bo'lsangiz, shu gammani so'rayapti. Hali plastilina yasab olsalaring, oldinga qo'yib olsalaring zo'r chiqadi, juda zo'r esingizda qoladi. Plastilina qilasizda, mana uchlarini plastilina qilib turib, bularni simni qilib turib, diagonal o'tkazib, ha, mana ekanini o'zingiz qo'lingiz bilan ushlab ko'rsangiz, qaysi burchakda ko'p topayotganingizni juda zo'r esingizda qoladi. Demak, biz mana shu burchagimizning tangenusini topyapmiz. Endi qaranglar. Kelinglar, kubning qirrasi A bo'lsin. Hamma qirralari A. Orasi 90 gradus. A bo'lsa 90 bo'lsa, necha bo'ladi? Alzos 2 bo'ladi. Mana bu 90 gradus. Qarisi endi bu to'g'ri burchak 3 burchak bo'lib qoldi. Ko'ryapsiz mana? Mana bu to'g'ri burchak. Qarayapsiz-a? Mana bu to'g'ri burchakli 3 burchak. Qarisi yotgan katetni, yopishgan katetga nisbati shu burchakning tangenusiga teng. Demak, tangenus gamma ataqsin A ilzos 2. Tangenus gamma ataqsin A ilzos 2. Ala qisqarib ketsa, bir taqsim ilzos 2 qisqarib qo'yasizlar. Rasman aytdim, ilzos 2 taqsim 2 ekan. Chunki mana shu burchakda tangenusini so'rayapti-da. Shu burchak. Qarshi o'tgan katetda yopishgan gap bo'lsa, shu yerda tangenus chiqaveradi. Ataqsim ilzos 2. 29.
Yaxshi, 29. Chizmani ko'ryapsiz. Mana shu sohani yuzini toping deyapti. Chizamiz. Kub chizing. Ko'rinmayotgan tomonini uzuq-uzuq shtrixlangan chiziq bilan chizib qo'yasiz. Xullas, mana shu kub. Xo'p, mana shu kub. Uchlari A, B, C, D. Pastki asosi A, B, C, D. Tepa asosi E, F, G, H. Xo'p. Mana bunday yuza beryapti. Mana shunday yuz beryapti. Qirrasi 5 ekan. Mana shu yuzani, mana shaklda yuzini toping. Bu uchburchak ko'ryapsiz. Siz ham shtrixlab qo'yasiz. Shtrixlab qo'ying. Hop, asosi I. Mana bu yerda turgan astagi mana bu nuqtamiz I ekan. Mana shu H, F, I uchburchak ko'ryapsiz-a? Shu uchburchakni yuzini topishingiz kerak. Uchburchakligini hamma ko'rib turibdi, hamma tushundi. Uchburchakli yuzasi uchun eng keng tarqalgan qoidalardan biri 1/2 AH. Buni shu qoida bo'yicha topamiz. Qarang, H nimaga teng? Mana bu balandlik bo'ladi. Mana shu uchburchagingizning balandligi bo'ladi. Mana bu piramida nimani? Kubning balandligi 5 bo'lganligi uchun uchburchagimizda ham balandligi 5 bo'lib qoladi. Endi H 5 ga teng. Asos mana bu. Bu nimaga teng? 5 bo'lsa, mana 90 gradus bo'lsa, necha bo'ladi? 5 ilizasi 2 bo'ladi. Demak, yuzasi 1/2 AH. Demak, S teng 1/2 AH teng 1/2 A ga 5 ilizasi 2 ni qo'yamiz, H ga 5 qo'yamiz. Tushunyapsizmi? 1/2 mana A H. Javob 25 ilizasi 2/2. 25 ni 2 ga bo'lsangiz 12,5 ilizasi 2. Javob 12,5 ilizasi 2. Hop, 31-si. Yozamiz 31.
Xo'sh. Kubning hajmi 64 ekan. V kub 64 ekan. Mana shu kesimni yuzini topishingiz kerak. Mana bu kesimni yuzini topishingiz kerak. Keyin aytayaptiki, DI IBga teng deyapti. DI IBga teng bo'lsa, mana o'rtada ekanda. Mana bu DI bilan mana bu IB bir-biriga teng bo'lsa, bu o'rtada ekan. Bet bilan bet teng. Mana bu I nuqta o'rtada. Yaxshi. Oldin qirrani topib olamiz. Kubning hajmi A kub qoida bilan topiladi. Mana bu V kubga A kub qo'yib olamiz. A kub teng 64. Bu yerdan ne chiqib qoladi? Qaysi sonning kubi 64? 4. Demak, kubning qirrasi 4 ekan. Yaxshi. Mana 4 yozib olamiz kubga, qirrasiga. Kubning qirrasi 4. Xo'p, endi aytinglarchi, 4 bo'lsa, diagonal necha bo'lib qoladi? Asos diagonali. 4 bo'lsa, asos diagonal necha? 4 izoh 2. Mana qarang, mana bu 4. Mana bu 4, bu ham 4 bo'lsa, mana ora 90 gradus-ku. 4 bo'lsa 90 bo'lsa, mana bu nimamiz? Asos diagonalimiz 4 izoh 2. Mana bu o'rtada bo'lganligi uchun buni yarmi 2 izoh 2. Mana bu D dan I gacha bo'lgan masofa 2 izoh 2. Tushundilaringmi? Qirrasi 4 chiqdi. Mana bu 4, bu ham 4 bo'lsa, asos diagonali 4 izoh 2. Mana asos diagonali 4 izoh 2. O'rtada bo'lganligi uchun buni yarmi, mana bu yer 2 izoh 2. Endi mana 90. To'g'ri burchakli 3 burchak bo'lib qoldi. 1/2 A H. Mana 90 gradus bo'lganligi uchun bunga balandlik bo'laveradi. 1/2 A H. Yuza topish qoidasi. Yozdik. S teng 1/2 A H. A ga 2 izoh 2 ni qo'yasiz. H ga 4 qo'yasiz. Qisqarib ketsa S teng 4 izoh 2. Yuza 4 izoh 2 ga teng. Tushundilaringmi? Tushundingmi? 4 bo'lsa, mana asosiy diagonal 4 izoh 2, o'rtada bo'lganligi uchun 4 izoh 2 ni yarmi 2 izoh 2, 1/2 A H qoidaga qo'llasak, shu 3 burchak yuzasi 4 izoh 2 ga. 33-si.
Xo'p, ana shu shtrixlangan sohani yuzini topishingiz kerak ekan. AD 8 ekan. Kubni qirrasi 8 ekan. Mana bu AK 2 ga teng ekan. AK 2 ga teng. Shtrixlab qo'yilgan sohani yuzini toping. K, J, G, H. To'g'ri burchak turibdi bu yerda. Shuni yuzini topishingiz kerak. Endi qaranglar, o'ylanglar. Mana bu nimaga teng? Deb aytadi. Albatta 8 ga teng. Chunki kubimizning qirrasi 8 bo'lgandan keyin bu ham 8 ga teng bo'ladi. Endi mana bu KH topib olsak, shu KH ga mana shu 8 ni ko'paytirsak, shu kesim yuzi chiqaveradi. Endi KH topishni nima qilamiz? Qarang. Mana bunday qilib uchburchak yasab olamiz. Aytdim, misol uchun qaniydir R bilan belgilasam, aytdimdek kesim o'tkazib olsam, bet 8 ga teng. Mana bu 8. Bu ham 8 ga teng. Ko'p-ku. Bet 2 bo'lsa, 8 chiqish uchun tepaga qancha qoladi? 6 qoladi. Mana 90. Endi mana bu uchburchakka qaranglar. To'g'ri burchakli uchburchak. Pifagordan foydalaninglar. Bu yer 8 bo'lsa, bu yer 6 bo'lsa, Pifagordan bet necha? 10 bo'lib qoladi. 8 kvadratiga 6 ni qo'shasiz. 64 ga 36 ni qo'shing, 110 chiqadi. Demak, mana bu nimamiz? Tomonimiz 10 chiqdi. Bu tomonimiz 8. Mana bu to'g'ri to'rtburchak. Demak, to'g'ri burchak yuzasi A ga B ni ko'paytirishdan chiqadi. Xo'p, A 8 ga teng, B 10 ga teng. Yuzasi 80 ekan. Ma'nosiga tushunyapsizlarmi? Tushunyapsiz? Mana qirra 8 bo'ldi. Bet 2, narigi tomon 2 bo'lgandan keyin bet ham 2. 8 chiqish uchun tepaga 6 qoldi. Bu 6, bu 8. Pifagordan 10 chiqdi. Yuzasi 8 kare 10 80 bo'ldi. Yaxshi. Keyingisi 35. Chizib oldikmi? Yozib ham bo'ldik-a? 35-inchisi shartini o'qinglar. Otuz beş. Qirrasining uzunligi 8 detsimetrga teng bo'lgan kubni qirrasining uzunligi x santimetr bo'lgan kubchalarga ajratib chiqdi. So'ngra hosil bo'lgan kubchalarni bir qatorga terib chiqdi. Hosil qilingan qatorning uzunligini toping. 8 detsimetrimiz bilasizlar, 1 detsimetr 10 santimetr bo'ladi. 8 detsimetrimiz 80 santimetr bo'ladi. Demak, kubimizning qirrasi 80 santimetr ekan. Chizib olamiz. Kubimizning qirrasi 80 santimetr ekan. Endi buni 2 santimetr bo'lgan mana bunday mayda-mayda kubchalarga bo'lib chiqibdi. Ikki santimetr bo'lgan mana shunaqangi mayda-mayda kubchalarga bo'lib chiqibdi-da shuni. Mana shunaqangi qilib tomoni x santimetr bo'lgan mayda-mayda kubchalarga bo'libdi-da-ku. Shu kubchalar hammasini bitta qatorga yoyib yuboribdi. Yoyib yuborganda bir qator qilib terib chiqqanda uzunligi qancha bo'ladi deyapti. Endi bu yerda bu masala ancha soddasi. Ya'ni tomoni x santimetr bo'lgan kubchalarga bo'lib chiqsangiz hech qanaqangi ortib qolmaydi-da.
Ya'ni mana shu yerdan bunaqasiga nechta kubcha chiqadi qaranglar. 80 sm bo'lsa, 80 sm bo'lsa, tomoni 2 2 2 qilib chiqsangiz nechta chiqadi bunaqasiga? 40 ta, bunaqasiga 40 ta, bunaqasiga 40 ta. Uchovini ko'paytirsangiz nechta kubik borligi kelib chiqadi. Yoki bo'lmasam mana bunday qilsangiz ham bo'ladi. Katta kubning hajmini kichik kubning hajmiga bo'lsangiz ham nechta kubik borligi kelib chiqadi. Ikkalasi ham bo'laveradi. Demak, bunaqasiga 80 sm bo'lsa, 2 sm bo'lgan kubchalardan bo'lib chiqsa, bunaqasiga 40 ta ketadi. Bunaqasiga ham 40 ta bo'ladi. 40 qara 40 1600 ta. Birinchi etajda 1600 ta kubikcha bor. Necha etaj bo'ladi bunaqa etajdan? 40 etaj bo'ladi-da. 80 sm bo'lsa, 2 sm 2 sm qilib chiqsangiz 40 ta etaj bo'ladi. 1600 ga 40 ko'paytirib qo'ysangiz 6400 mi? Jami 6400 ta kubikcha chiqadi. Bu yo'l ham yaxshi. Mana bunaqa qilsangiz ham bo'laveradi. Katta kubning hajmini kichkina kubning hajmiga bo'lib qo'ysangiz ham chiqaveradi. Chunki bu yerda hech qanaqangi ortib qolmaydi joy yetmay qolmaydi. Agar misol kubingizda 3 sm dan bo'lganda edi, 3 sm bo'lganda edi, mana yo'l ishlamas edi. Chunki 3 sm qilib ketsa, oradan bitta joy ortib qoladi-da. Xo'p, hozir biz mana qoidadan qo'llasak ham bo'laveradi. Mana qoidadan qo'llasak ham bo'laveradi. Bitta n mana bu. Yoki o'sha hozirgi ishimiz doim ishlashingiz uchun bunday qilasiz. Bu 3 sm bo'ladimi, kubning qirrasi 5 sm bilan farqi yo'q. Bunaqasini hop, bu A bo'lsa, B bo'lsa, bu C bo'lsa, nima qilasiz? Hop, x1. Hop, A ni kubni nimasiga bo'lasiz? Kubni qirrasiga bo'lasiz va butun qismini olasiz. Bunaqasiga 80 sm ku, 80 sm bo'lsa, 80 sm ni 2 ga bo'lsangiz, butun qismi 40 ta. Bunaqasiga 40 ta chiqar ekan, 40 ta kubikcha tushar ekan. Bunaqasiga x2, b ni y ga bo'lasiz. Bunaqasiga b. Bizda b ham 80 ga teng. 80 ni 2 ga bo'lsangiz 40 ta. Bunaqasiga ham 40 ta bo'lar ekan. Endi balandligi s. S ni ham yana o'sha kubikning, mayda kubikning qirrasiga bo'lasiz va butun qismini olasiz. 80 ni 2 ga bo'lsangiz 40. Bunaqasiga ham 40 etaj bo'lar ekan. 40 etaj bo'lar ekan. Endi jami nechtaligini bilish uchun ixtiyoriy shunga o'xshagan masalada ishlaveradi. Tomonlari farqi yo'q. Bu kub bo'ladimi, boshqa shakl bo'ladimi? Qanaqangi shakl bo'lsa ishlaveradi. Faqat uni ichida bo'layotganlaringiz kubik bo'lish bo'lsa bo'ldi. Tomonlar misol uchun 7, 8, 10 bo'lsa ham mana shu qoida ishlaveradi. Demak, ko'paytirib qo'yamiz. N teng 40 40 40. 6400 ta. Mana shu yerda 6400 ta kubikcha chiqar ekan. Bo'lib chiqsangiz. Endi bu 6400 tani bir qator qilib terib chiqibmiz. Tasavvur qiling mana hali poyez qilib bir qator qilib terib chiqqanini tasavvur qilinglar mana. 6400 ta kubikcha bir qator turibdi. Net uzunligi qancha bo'ladi deyapti. Har biri 2 sm dan. Har biri 2 sm dan bo'lsa, 6400 ta kubikcha shunaqa bo'ladimi? Ha? 64 ming ekan. Ha, to'g'ri, 64 ming bo'ladi. 64 mingni 2 ko'paytiramiz. Yozaman. Jami 64 mingni 128 ming santimetr bo'ladi. Endi bu necha metr bo'ladi? 128 ming santimetr. 100 ga bo'lsangiz metrga o'tadi, yana 1000 ga bo'lsangiz kilometrga o'tadi. Hozir 128 ming bo'ladigan bo'lsa, teng 128 ming bu santimetrda,
100 ga bo'lsangiz, to'g'ri solyapmizmi? 100 ga bo'lsangiz metrga o'tadi, 1000 ga bo'lsangiz kilometrga o'tadi-da. 100 ga bo'linglar 1280 metr bo'ladi. Yana 1000 ga bo'lib olsangiz 1,28 kilometr bo'ladi. Javob 1,28 kilometr ekan. Men endi salmon qiyinga o'xshab tuyulyapti-yu. Biz endi hamma shunga o'xshagan masalaga chekkan qilib qo'ydikda. O'zi oson bu. Mana 80 bo'lsa, 2 sm bo'lib chiqsangiz 82 bo'ling 40 ta. Bunaqasiga 40 ta tushadi. Bu ham 80. Bunaqasiga ham 40 ta tushadi. 40 kara 40 1600 ta. Birinchi etajda 1600 ta kubikcha chiqar ekan. Unaqa etajdan 40 etaj bor-da. 1600 tadan 40 etaj 64 ming ta bo'ladi. Hammasi bo'lib 64 mingcha kubikcha chiqadi. Shuni bitta qator terib olsangiz 1,28 kilometr bo'lib ketar ekan. Xo'p, keyingisi 35 midi? 37. O'qib ko'ramiz. O'qib ko'ramiz. Xo'p, tomoni 11 sm bo'lgan kubdan deyapti. Ozgina joyini qirqib olibdi. Ko'ryapsizlarmi? O'zi tomoni 11 sm bo'lgan kub ekanda, mana bu yerdan buncha joyini qirqib olibdi. Shuncha joyini kesib olibdi-da. Qolganini hajmi qanchaga teng bo'ladi deyapti. 3 sm bo'lgan joyimda 40 oylash yerdan. Tushundingizmi? Shu yerda mana shu joyda olib tashlanglar. Qolganini hajmi qanchaga teng? Nima qilamiz buning uchun? Katta kubda hajmidan kichik kubda hajmini ayirib tashlaymiz bo'ldi. Tushundilaringmi? Demak, V teng V2 minus V1. Katta kubning hajmi 11 da kubi, kichik kubning hajmi 3 ning kubi. 11 da kubi 1331 mi? To'g'ri hisobladingmi? Ha? 10 ekan tomon. Tomon 10 bo'lsa, xo'p. 10 da kubidan 3 da kubini olib tashlaymiz. 10 da kubi 1000 27. Xo'p. 3 9 dan kelsak 7 773. Nima deysiz? O'ttiz yetti 11 ku. Ya. Ha, 973 ku. 7 qilib qo'yibmiz. Xo'sh, eski kitoblarda nima ekan? Yangi kitobda 11 qilib beribdi, lekin eskining javobini berib ketibdi. O'sha yangilar sizlar ham 10 qilib ko'ringlar. 11 bo'lsa javob unaqa chiqmaydi-yu. Xo'p, endi 39.
Xo'p, 39. Qarang, bitta sal aldaganda nima deyapti zo'ray. Endi aldash qanaqaga? Sal o'ylasangiz, ozgina o'ylasangiz chiqaveradi. Nimani so'rayotganligini tushunishingiz kerak. Maytni kesyapti yana. Mana shu yerni kesyapti-da. X santimetr deb ham yozib qo'yibdi. O'zi 5 ga teng ekan. X santimetr bo'lgan joyda kesib oldik. Qolgan joyda sirti qanchaga teng bo'ladi deyapti. Mana shu yerda yo'q. Mana shu yerda tasavvur qiling, mana shu yerda kesib olgan. Kesib olganda shu yerda yo'q. Demak, o'chirib qo'yishim kerak. Mana yerlar yo'q. Shu yerda kesib oldik deyapti-da. Demak, shunday kentik bo'lib qolgan. Mana shu joyi yo'q. Aytayaptiki, bu ham hattoki mana x santimetrga ham aytib qo'yapti. Mana shu x santimetrlikni ham mana ko'rsatib qo'yapti. Sal o'ylasin deyapti-da. Qani deyapti, sirti qanchaga teng bo'ladi deyapti. Mana shu sirti. Endi nima deysizlar? Shu yerda olib tashlashimiz kerakmi? Yo'q, farqi yo'q-ku. Baribir o'rab chiqadigan bo'lsangiz, betlarning bari o'rab chiqasiz-ku. Masalan, sovg'a oldingiz. Tasavvur qiling, sovg'a. Sovg'ani endi qanday shu joyi ichiga kirgan ekan. Agar o'raydigan bo'lsangiz, baribir sovg'ani chetini ham o'rab ketasiz-ku. Betini ham o'raysiz, betlarni hamma o'rab chiqasiz. Demak, go'yoki mana yerni o'rasangiz, mana tepani o'ragandek bo'lasiz. Mana yerni o'rasangiz, bu tomon o'raganday bo'lasiz. Mana yerda ham o'raysiz-ku baribir, bet o'ragandek bo'lasiz. Xullas, bet x santimetr bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, farqi yo'q ekan. Xuddiki biz mana bu kubimizni to'liqligicha o'rab chiqqanday bo'lib qolamiz ekan. Tushundingizmi? Bet ichiga kirgan bo'lgani bilan to'la sirtini hisoblashimiz azizbek. To'la sirtini hisoblaganimizda baribir ichiga kirgan joyini ham betlarni o'rab chiqishimiz kerak-ku. O'raganimizda mana bu yerda o'rasangiz, o'sha material bilan bet o'rasangiz, mana yerda o'ragandek bo'lib qolasiz. Mana tayinni mana yerda o'rasangiz, mana tepani mana bu yerda o'ragandek bo'lasiz. Xullas, mana yerdagi joylar hammasi tashqariga ham yiqib chiqib qoladi. Uddalik tizdan ichiga kirib qolgan joyda ichimda ursangiz tashqariga chiqadi-ku. Ichiga kirib qoldi, misol alay korobka ichiga kirib qoldi. To'g'rilab qo'yish kerak. Nima qilasiz to'g'rilash uchun? Qo'limizni tiqamizda-ku, endi ursak tashqariga chiqadi, to'g'rilanadi-yu. Xuddi shunaqa bo'lib qoladi. Demak, baribir shu kubik tomoni 5 ga teng bo'lgan kubikni to'la sirtini topishga kelib qolar ekan masalan. Bu 2 bo'ladimi, 3 bo'ladimi, ahamiyati yo'q. 5 dan kichik bo'lsa bo'ldi. Xullas, masala to'la sirti 6a kvadratni topishga kelib qolar ekan. Tomoni 5 150 ga teng ekan. Xo'p, keyingisi 39. 39 ga qaraymiz. Hozir shu 39 midi? Ha, 41 ga qaraymiz ekan. Xo'p, 41 da. Chizmada katta kubning ustiga kichik kub qo'yilgan, hosil bo'lgan jismning to'la sirtini toping deyapti. E'tibor beringlar. Nima qilasiz? Masalan, biz shunday berib qo'yibdi mana. Tepasiga maniga bittani kubcha chizib qo'yibdi-da. Nimaga chizavering? Tomoni 3 ga teng bo'lgan kubcha chizib qo'yibdi. Savol beryapti, jami qanchaga teng? O'zi nimasi 10 ekan.
Kubni qirrasi 10 ekan. Savol beryapti. Jami sirti qanchaga teng? Tasavvur qilinglar. Mana shunaqangi sovg'a oldingiz. Tomoni 10 ga teng bo'lgan sovg'a oldingiz, tepasiga bunaqangi ko'bikchani ham qo'ydirib oldingiz-da, hammasini o'rab chiqyapsiz. Salafan bilan bekityapsiz-da. Qancha salafan ketadi o'lchanglarchi? Nima qilamiz? Ortiqcha bizda mana eski kubimizga qarang. Mana yerda o'rasangiz, mana kichkina kubchani o'rasangiz, bu yerda o'ragandek bo'lasiz. Bu yerda o'ragandek bo'lasiz. Demak, mana bu yerda o'rayapsiz-ku, tepadagi kubchani o'raganingiz, mana yerda o'ragandek bo'lasiz. Demak, eski kubimizni to'lasirda to'liq turaveradi. Faqat unga qo'shimcha nimani o'rab chiqasiz yana? Nima o'rab chiqasiz? 4 ta yonini o'rab chiqasiz xolos. Tushundingizmi? Tepadagi kubikchani, mana tepadagi kubchani o'rayotganingizda, mana bu tepasini o'raysiz-ku, tepadagi kubchani. Mana bu yerni o'rasangiz, siz katta kubni mana yerni o'ragandek bo'lasiz. Demak, S katta kubni to'la sirtda turaverar ekan. Katta kubni to'la sirti nimaga teng? 6 ko'paytiruv 6 a kvadratga teng. Faqat mana yerda o'raganingiz, bu yerda o'raganingiz bilan tenglashdi. Endi ortiqcha mana bu yerni o'raysiz. Tepadagi kubikchani mana bu yerni o'raysiz. Keyin orqadagi ikkalasini, ya'ni 4 ta yon tomonni o'rab chiqasiz xolos. 4 ta yon tomoni 4a kvadrat bilan hisoblanadi. Qo'shimcha mana bu kubingizga, yangi katta kubingizga mana buni o'rab qo'yishingiz bo'lar ekan xolos. Men o'rab qo'ygandek bo'lar ekan. Xo'p, 36 600 ga 36 636 bo'lib qolar ekan. Demak, teng. Yaxshilab o'ylab ko'ringlar. Qayta o'ylayveringlar. Nimaga unaqa bo'lib qolyapti? Ortiqcha boshqa ish qilmaysiz-da. Faqat mana tepadagi sizga ketayotgan material, mana bu 36 metr kvadrat material ko'p ketadi. Nimaga 36 metr kvadrat ko'p ketadi? Chunki mana tepadagi ko'bikchani 4 tala yon yog'ini o'rab qo'ysangiz bo'ldi. Ya'ni yon sirtini o'rab qo'ysangiz, unga qo'shimcha shu ortiqcha bizga rasxod bo'ladi xolos. Boshqa chiqimi yo'q. Chunki tepani o'raganingiz, mana yerda o'raganingiz bilan bir xil. Tepa o'raganingiz, mana yerda o'raganingiz bilan bir xil. Bet butun bo'lib ketib, mana bu 6 kvadrat bo'lib qoladi. Katta kubda to'la sirti, keyin kichkina kubchani yon sirti faqat ortiqcha hisoblanadi xolos. Javob 636. 41-si. Shunaqangi ikkita sovg'a korobkalarni olinglar. Ha, korobkamiz ko'p-ku. Korobkani olinglarda bitta korobka qo'yinglar, ustiga bitta korobka qo'yinglar, o'ylanglar. Demak, unaqa bo'ldi ekan deb o'ylab topinglar. Juda ko'z oldingizda tursa yaxshi chiqadi-da. Shunaqangi kubiklarda, korobkalarda, plastiklar olib ishlaymiz. Bitta masalada yaxshi tushunib olsak, bunga o'xshagan keyin qanaqa masala kelsa ham ishlab ketaverasiz. O'sha tasavvur bilan. Ko'z oldimizda turaveradi. Keyingisi 41-si. O'qiymiz. 41 bo'pti, 43 ekan. 43. Xo'sh. Xo'p, qarang. Bitta kub bor ekan, ustida yana bitta kub bor ekan, ikkita kub bor ekanda, bu kublar tomonlari to'g'ri bir nisbat ekan. Bu degani, mana kichkina kub bor-ku, kichik kub tomoni A bo'lsa, katta kubning tomoni to'g'ri ekan. Tomonlar to'g'ri bir nisbat degani shu. Ikkala kublarda hajmlari yig'indisi 500
20 ga teng ekan. Mana topib bering deyapti. Bitta harflar bor. Siz harflarni qo'yib olsangiz. Mana shu x masofani toping deyapti. Men harflar qo'yotmadim. X masofani toping deyapti bizni. Daskamiz qani. Mana shu x ni toping deyapti. Mana x masofa qanchaga teng deyapti. Xo'p, demak, mana bu tepadagi kub bilan katta kubning tomonlari to'g'ri bir nisbat deganligi uchun biz kichik kubni tomonini a dedikda, katta kub tomonini to'g'ri qilib oldik. Endi bu kubning hajmi bilan bu kubning hajmi 520 ekan. Bu yerdan a ni topib olishimiz kerak. Kichkina kubning hajmi a kub, katta kubning hajmi 4a kub. Ikkovini qo'shib 520 ga tenglaylar. Biz bu yerdan a ni topishimiz kerak. Mana bu 64a kub. 64a kubga a kubni qo'shsangiz 65a kub. Endi 520 ni 65 ga bo'lib olamiz. 8, bu yerdan a teng 2. Demak, kichik kubimizning tomoni 2 ga teng ekan. Yozib qo'yamiz. Mana bu a 2 ga teng. Xo'p, kichik kubning tomoni 2 bo'lsa, katta kubning tomoni 4 kare 2 8. 8 bo'lib qoladi. Endi biz mana bu x topishimiz kerak. Diqqat. Mana nechiga teng? Necha? 2 lizosi 2. 2 lizosi 2 deganlar tushunyapsizlar. Qolganlarga e'tibor bering. Mana bu yerda 2, mana bu yerda ham 2. Mana kub tomon mana. Mana 2, bet 2, mana 90. Mana 2 lizosi 2. Mana bet 2 lizosi 2. Mana tomon nechi? Mana bet 8. Mana 90 gradus. Demak, buni x topish uchun nima qilamiz ekan? 2 lizosi 2 ning kvadratiga 8 ning kvadratini qo'shib qo'yamiz ekan. Tushundilaringmi? Mana bu 90 gradus. Tushunarli bo'lyapti? Mana bu to'g'ri burchakli uchburchak, mana ko'ryapsizmi? To'g'ri burchakli uchburchak x kvadrat teng 2 lizosi 2 ning kvadrati qo'shuv 8 ning kvadrati. Bu birinchi ish bo'ldi. Hop, ikkinchi ish x kvadrat teng 8 ning kvadrati 2 lizosi 2 ning kvadrati. X kvadrat teng 64 qo'shilgan 8. 72 6 lizosi 2. 6 lizosi 2. 45-si. Xo'p, 45-sida onam ne deyapti? Shartini qaranglar. 45-sida Xo'p, qarang. A dan F ga kelibdi. Mana A
B, C, D, Y, F, G, H. A'dan xo'p. A'dan F'ga qarab yuribdi. Xuddi chumolini tasavvur qilinglar. Chumolini qo'yib yubordingiz. Mana bu yerdan chumol yo'lga chiqdi mana. Chumolni qo'yib yubordingizda, chumoli ketdi mana. Bunaqasiga ketdi-da. Mana yerga kelib turib, keyin bunaqasiga qarab ketdi. Mana shu yetib keldi. Savol beryapti. Shu yergacha yetib keldi-yu. Ha, yetib kelgandagi eng qisqa yo'li qanaqa bo'ladi deb so'rayapti. Endi farqi yo'q. Baxtdan ketsa ham mayligi, maytdan ketsa ham mayligi. Chumoli axtana-maxtana boraveradi dedik-ki, farqi yo'q. Maytdan chumolni maytdan qo'yib yuborsangiz ham mayligi. Chumol mayga keldida, keyin ana shu yergacha yetib keldi. Shu kelguncha eng qisqa yo'l qanchaga teng bo'ladi deb so'rayapti. Farqi yo'qda, u tomondan bu tomondan ketsa ham bo'laveradi. Endi biz qarang, nima qilamiz? Mana shuni kubik deb o'ylanglar. Faqat bu to'g'ri burchakli parallelepiped, buni keyin dars o'tamiz. Hamma qirralari teng deb tasavvur qilinglar mana. Mana bular hammasi qirra. Ko'ryapsizmi? Mana bular hammasi qirra. Mana bular uchlari. Mana bular mana. Mana bu yon yog'i. Bitta yon yog'i bor, ikkinchi yon yog'i, uchinchi yon yog'i, to'rtinchi yon yog'i bor. Shu yon yog'larni qo'shsangiz yon sirti kelib chiqadi. Tepki asos, pastki asos. Hammasini qo'shsangiz to'la sirti kelib chiqadi. Endi mana shu kubik deb tasavvur qilinglar. Bizning chumolimiz maytdan yo'lga chiqdi. Tasavvur qiling mana, maytdan yo'lga chiqdi-da, ketdi mana. Yo'lga chiqib keldida, mana yerga kelib turib, keyin bu qarab yo'lga chiqdi. Mana shu yerga yetib keldi. Tushunyapsizmi? Bu yerdan yo'lga chiqdi. Yo'lga chiqdi. Mana ketib keldi. Shu yergacha bo'lgan eng qisqa yo'l qanchaga teng bo'ladi deyapti. Agar mana bu tomonni kvadrat ekanligini hisobga olsak, chumoli qayerdan ketdi? Buni kvadratdan keldida, keyin bu kvadratdan oxiriga bordi. Ya'ni chumoli qanday yo'l yuryapti? Qaranglar. Mana bu yon yoqni bosib o'tdi mana. Keyin ikkinchi yon yoqni ham bosib o'tib, mana bu yerdan boshladi chumoli. Maygacha keldida, keyin mana yerga kelib qoldi. Demak, biz maytdan maygacha bo'lgan mana bu masofani topib qo'yishimiz kerak ekan. Tushundingizmi? Mana shu masofa chumoli bosib o'tgan yo'l. Mana bu yo'l mana chumoli maygacha keldi, keyin bag'iga ham keldi. Xuddiki mana maygacha keldi, keyin bu yog'iga ham yetib keldi. Xuddi shunaqa yo'l bosdi. Tomoni qanchaga teng edi? 8 midan ko'p tomoni 8 edi. Mana 8, mayt ham 8, mayt 90. Xuddiki bu bizda mana kattasi to'rt burchak bo'ldi-da, shu to'rt burchakning diagonali uzunligiga qadar yo'l yurdi. Eng qisqasi shu bo'ldi. Pifagor teoremasidan shu yerga to'p qo'ysalang bo'ldi. Demak, mana bu A, mana bu F, A'dan F'gacha kelgan masofa bu chumolining eng qisqa kelgan masofasi bo'ladi. Qolgan har qanaqa yurgan yo'li uzunlashib ketadi. Bizdan eng qisqasini so'raganda, eng qisqasi mana shu. Demak, AF kvadrat teng. Xo'p, 16 ning kvadratiga 8 ning kvadratini qo'shib qo'yasiz. Xo'p, 256 qo'shib 64. Necha chiqar ekan? 320 320 chiqarmikan? Ilzosi 320 ekanda. Xo'p, bu 45, 47 ga qaranglar. Endi 320 64 ko'paytirib 5 qilsangiz, 8 ilzosi 5 ekan. 47-si
Xo'p, 47. Xo'p, bazoq nimalar olib kelar? Xo'p, 47-si. Mana bu yerdan bitta kesma o'tkazyapti, mana bunday qilib. Mana shu kesimda yuzini topish kerak ekan. Xo'p, qarang. Mana 4, bet 6, mana 8. Mana shu yerda yuzi qanchaga teng bo'ladi? Shu yerda yuzasi qanchaga teng? Harflarini qo'yib olaverasizlar. Nima qilamiz? Qarang. Xo'p, ko'pda demak jami qirrasi qanchaga teng ekan? 6 ga 4 ni qo'shing, 10 ekan. Demak, mana balandligi ham qanchaga teng bo'lib qoladi? Buni balandlik 10. Mana 10 ga teng xullas. Endi qarang. Mana 90. O'ylanglar. Mana 6 bo'lsa, mana 8 bo'lsa, 90lik uchun bet nechi? 10 chiqadi Pifagor teoremasidan. 6 ni kvadratiga 8 ni kvadratini qo'shib ko'rasiz. 36 ga 64 qo'shsangiz 100 undan 10. Mana betimiz 10 chiqdi. Bu 10, bu ham 10. 10 kara 10 100. Kesimni yuzasi 100 ga teng. Savolni tushundilaringmi? Mana qaytaraman. Mana bu 6 ekan. Mana 4 ekan. Kubni qirrasi 10 ekan. Jami kubni qirrasi 10 chiqib qoldi. Xo'p, mana 8. Mana 6. Bet 90. Mana 8, mana 6, bet 90. Pifagor teoremasidan bet 10 chiqdi. Mana bet 10. Endi bet 10 ligini topdik. O'zi qirrasi ham 10 ekanligini bilgan edik. Uni qirrasi o'zi 10 ekanligini bilgan edik. Bu 10 bo'ldi. Bu ham 10 bo'ldi. 10 kara 10 100. 10 kara 10 100. Endi 49. Kubning nechta simmetriya tekisligi bor debdi? 49 da nechta simmetriya tekisligi bor ekan? 9 ta simmetriya tekisligi bor ekan. Mana 50-siga ham yo'nalish berib qo'yaman, qaranglar. 50-si. Kubning qirralari A ga teng, qo'shni yonyoqlarining ayqash diagonallari orasidagi masofani toping debdi. Ayqash diagonal degan tushuncha bor. Kubni qirrasi A ga teng ekan, ayqash diagonallar orasidagi masofani toping. Masofani toping deyapti ekan. Qarang. Biz shu paytgacha ayqash degan so'zni eshitganimiz yo'q edi. Parallelda eshitgan edik nimaligini. Parallel bor, keyin ayqash chiziqlar ham bor. Parallel chiziqlar nima deyilardi? Parallel chiziqlar biz shu paytgacha kesishmaydigan to'g'ri chiziqlarni parallel to'g'ri chiziqlar deb ketaverganmiz. Endi fazoda bunday deb qo'yasizlar. Fazoda qachon ikkita to'g'ri chiziq parallel bo'ladi desa, qachonki ikkala to'g'ri chiziq kesishmasa va bitta tekislikda yotsa, ana o'shalar parallel bo'ladi. Mana qo'lingizni bunday qilsangiz, mana shu bitta tekislik yotibdi, ko'ryapsizmi? Bular parallel. Parallel chiziqlar bir tekislikda yotadi va kesishmaydi. Masalan, mana bu chiziq bilan bu chiziq, bu A, bu B bo'lsa, ikkalasi doskani tekislik deydigan bo'lsak, bitta tekislikda yotibdi va kesishmayapti. Bular parallel bo'ladi. Endi ayqashchi? Ayqash mana qo'lingizni bunday qilsangiz,
Bunday qilsangiz hozir parallel. Chunki ular bir tekst yotibdi. Bunday qilsangiz ayqash. Ular kesishmaydi ham, bitta tekst yotmaydi ham. Tushundingizmi? Agar ikkita to'g'riziq kesishmasa va bir tekstda yotmasa, shu ikkala to'g'riziqni biz ayqash to'g'riziqlar deymiz. Endi yana savol tug'iladi. Qachon bunday deb gapiraylik mana. Mana doska tekstlik. Mana shu to'g'riziq tekstlikda yotibdimi yo'qmi? Yotgani yo'q. To'g'ri chiziq tekstlikda yotish uchun ikkita nuqtasi tegib turishi kerak. Hozir bunda nechtasi tegib turibdi? Bittasi tegib turibdi, yotgani yo'q. Kesib o'tyapti xolos. Tushundingizmi? Mana bu bunday qilsam, mana bu yotibdi. Mana bu to'g'ri chiziq tekstlikda yotibdi. Bunday qilsam, yo'q, yotgani yo'q. Yotish uchun ikkita nuqtasi tegib turishi kerak. Ikkita nuqtasi tegib tur degani, hammasi tegib turishi kerak degani. Endi mana bu tekstlik bilan, mana bu to'g'ri chiziq bilan, mana bu nima bo'ladi shu ikkalasi? Parallelmi, ayqashmi? Ayqash. Bunday bo'lsa-chi? Parallel bo'ladi. Mana bunday bo'lsa, qarang, ikkalasi ham bir tekstda yotibdi va kesishmayapti. Parallel. Agar bunday qilib qo'ysam, kesishmayapti ham, va tekstda yotmayapti ham. Bular ayqash. Tushundingizmi? Demak, ayqash to'g'ri chiziqlar agar ikkita to'g'ri chiziq bir tekstda yotmasa va kesishmasa, ular ayqash chiziqlar deyiladi. Agar ikkita to'g'ri chiziq bir tekstda yotib turib kesishmasa, parallel bo'ladi. Mana ikkita to'g'ri chiziq bitta tekstda yotib turib kesishmasa, parallel bo'ladi. Agar ular bitta tekstda yotmay turib kesishmasa, ayqash bo'ladi. Xuddalik samolyot uchadi-ku. Samolyotda baqara uchib ketyapti. Baqara uchib ketyapti mana. Ayqash chiziq bo'lsa ketyapti bular. Demak, bu yerda ham ayqash chiziqlar qaysi bilan qaysi ayqash chiziq bo'lar ekan? Mana ikkita yog'i bo'lsa, masalan, mana diagonali bilan qaysi diagonal ayqash bo'ladi? Shu bilan mana bu diagonali ayqash bo'ladi. Ana o'sha ikkalasi ayqashlari orasidagi masofani toping deyapti. Tushundingizmi? Ikkita qo'shni yog'ining ayqash diagonallari orasidagi masofa. Juda zo'r masala bu. Demak, mana bu kubimizning mana bu qirrasi bilan, mana bu yon yog'i bilan biz tomonga qarab turgan yon yog'ida mana bu diagonal bilan mana bu diagonal orasidagi burchni topishingiz kerak. Agar bu diagonal bo'lsa, mana bunisi bo'lsa, bular kesishib qoladi, bu bo'lmaydi. Demak, mana diagonal bilan mana diagonal. Shu ikkala diagonal orasidagi masofani topishingiz kerak. Rosa ham qiziq masala. Rosa ham qiziq masala. Bir ishlab ko'ringlar. Ana shu ikkala chiziqlar orasidagi masofani toping deyapti. Tushundingmi? Xo'p, bugungi darsimiz shu. Endi keyingi darsimizda ishlashda mana shuni ko'rsatib beraman. Savollarni shuni so'rasalaring, oldin bir harakat ko'ringlar, qidirib ko'ringlar. Bu juda zo'r masala. Dekart sistemasidan ketsalar ham yaxshi bo'ladi. Mana bu yerda dekart makka qo'yib oylarda. Bu bitta nima? Mana x o'qi, y o'qi, z o'qi qo'yib ishlab ketsalar ham bo'ladi. Yana boshqa yo'li ham bor. Xo'p, uyga vazifa barcha juftlarini ishlab kelish va qoidalar yodlash bo'ladi. O'chirganmizmi?